Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz прицеп narxlari bo'ladi. Biz o'zlarimiz mebel, ko'pincha mebellar chiqaramiz videolarda. Kanalimizni kuzatib borgan bo'lsangizlar, biza o'zlarimiz shu прицеп lar kerak uchun surishtirib, yaxshi yerdan, Xivadan o'zlarimiz shunday yerda sifatli, arzon прицеп chiqaradi deb eshitib keldik. Bu reklama emas, o'zlarimiz прицеп lari narxlari nalari yoqqani uchun videoga olib, shu YouTube kanalimizga qo'yatirmiz. O'zlarga ham tavsiya etamiz. Bu yerda Ichanqal'a bo'ladi. Bu yer Xiva shahriga kiradi bu yerlar. Shu yerda Qamish avlo bor. Bu yerda Dilaram to'yxonasini, Taxta bozorning yoni manzil. Telefon raqamlaridan shu nomerlarga telefon urib, narxlarni so'rash lozim ekan. O'zim endi tushungancha qisqacha tushuntirib o'taman. Bu прицеп narxi 7 million so'm, uzunasi 250, chuqurligi 35, bundisi 140 bo'ladi. Размер i. Telari швеллер dan o'tilgan, amortizator ressorlari Damastiki, bellari ko'rishlaringiz mumkin, shunday deb. Прицеп lari yomon emas. Telar ham ko'p прицеп larda bu yerda qaldiradilar, bular швеллер ni полный bu yoqqacha mustahkam bo'lgan ekan. Yomon emas. Осинковый material, zanglametron materialdan urib ishlaganlar. Ularda assortiment ko'p, bemalol telefon urasizlar. Ularda o'zlarida stanoklari bor ekan, shuni hisobina услуга ga bermaganlari uchun o'zlarida arzon chiqadi ekan. Ko'rishlaringiz mumkin, 7 million so'mdan shu прицеп. Agar размер ini o'zgartirsanglar, bo'yini uzaytirsanglar, baholari ozgina minadi ekan. Balonlar ham yomon emas. Yana bir telefon nomerlari 97 221 56 06. Bemalol telefon urib заказ berishlaringiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, keyingi videolarda o'tiravermaysizlar. Shu kanalga like bosib, bizlarni qo'llab-quvvatlab bersanglar, bizlar uchun motivatsiya bo'lib, keyingi kanal rivojlanishi uchun harakat davom etamiz, xudo xohlasa. Hammaga rahmat.